Assalomu alaykum, aka ukalar. Kirgan barobar bitta layk bosamiz, поддержка qilamiz. 10 kun vaqt bor. Kim O'zbekistondan bilet oladi, Tojikistondan bilet oladi, 10 ta olasiz, 3 ta подарка beramiz. 10 kun ichida kim bilet oladi, 3 ta подарка 10 tadan, akajonlar. Faqat Telegramga obuna bo'lasiz. Keyin o'sha chekini WhatsAppga jo'natasiz, Telegramni ham rasmini WhatsAppga jo'natasiz. 3 ta bilet просто подарка sizga, akajonlar. Telegramga obuna bo'lasiz. Nima uchun Telegram, akajonlar? Hamma Telegramga kiradi, obuna bo'ladi. Final kunini Telegramga xabar beramiz. Kim moshin yutadi, kim pul yutadi, kim kvartira yutadi, nima yutsa, shu Telegramdan xabar oladi, akajonlar. YouTube'ga bo'ladi, Instagramga bo'ladi, Telegramga bo'ladi, WhatsApp kanalimizga bo'ladi. Hamma joyga, TikTokga efir bo'ladi. Kim efir xohlasa, efir tomosha qiladi, kim xohlasa, keladi, o'yinga ishtirok qiladi. Hammangiz bilasizki, men harakat qilyaptimanki, shu o'yinni чёткий sini hammaga ko'rsatayki, hamma bilsaki, men qanaqa o'yin o'tkazaman. Kim ko'rmagandi, men qanaqa o'yin o'tkazaman, kimga topshirganman, O'zbekistondan yutgandi, Tojikistondan yutgandi, hammasini kim xohlasa ko'rsa, kanalni ichiga kiradi. Telegramni ichiga kiradi, hamma videolar ссылка sini bor, videolar bor. Kiradi, проверка qiladi, keyin bilet oladi. Iltimos, aka ukalar, xayr deb bo'linglar. Kim bilet oladi, kim xayr deb oladi, inshaallohki yutadi. U Allohga tavakkal qilib oling, akajonlar. Faqat biz sababchi bo'lamiz. Sabab bo'lamizki, siz yutasiz. Hamma yutmaydi, akajonlar. Yana aytib beraman, akajonlar. Faqat bizni tomonimizga, akajon. Faqat men честный o'yin o'tkazaman. Biletlarini harakat qilaman, вовремя отправ qilaman. Har birta chekingizga bilet boradi. Mabodo siz отправ qildingiz 10 ta biletga 9 ta bordi, 5 ta bordi, akajonlar, сразу yozing WhatsAppga, обязательно hammasi boradi. Biron odamni haqini biz yemaymiz. Faqat biz, akajonlar, shu o'yinni o'tkazamiz, haqimni shu o'yindan olaman. Kim yutadi, o'shani ya'ni yutgan odamlarga beraman, faqat men haqimni olaman shu o'yindan. Hamma ko'ryapti, Alloh ko'ryapti, kim nima ish qilyapti. Shu uchun, akajonlar, iltimos qilaman, kim bilet oladi, kim nima qiladi, hamma meni o'yinimda ishtirok qiladi, поддержка qiladi. Shu faqat xayr deb поддержка qilsa-u, layk bossa-u, shu bilet olsa. Bir nodor yutadi, bir mendan biron богатый odam bilet olmaydi. Siz bilasiz. Meni biletim arzon, qimmat emas. Narxi biletim 11 ming so'm o'z so'miga. Tojik so'miga 8 somon. Rossiya puliga 73 rubl. Yana hozir nima bo'lyapti? Shu скидка emas, просто siz Telegramga obuna bo'lasiz, поддержка qilasiz, 3 ta bilet подарка bo'ladi sizga. Bu ham, akajonlar, siz поддержка qilasiz, men ham поддержка qilaman sizni. Shuning uchun laykni bosasizlar, akajonlar. Iltimos qilaman, hammangiz har deb bilet oling. Yana kanalga kiring, Telegram kanaliga obuna bo'ling. Ссылка sini xolos WhatsAppga jo'natamiz, xolasiz Instagramga jo'natamiz. Shu har bir Instagramga ham biz jo'natamiz. YouTube'ni ссылка sini, Instagramni ссылка sini, Telegram ссылка sini har sizga bir odamga jo'natamiz. Shu uchun obuna bo'ling, колокольчик bosing. Yana Telegram kanal ham bor, Instagram kanal ham bor, YouTube kanal ham bor. Xo'sh, WhatsApp kanalimiz ham bor. Obuna bo'ling, tekshiring, yana aytib beraman. Tekshiring, kanalimizga kiring, kim yutgandi, O'zbekistondan shu joyza yutdi, olib borib topshirdik. Haydab yuribdi. O'zbekistondan yana Mitsubishi urdi, pulini berdik, videolar bor, kiring. Tojikistondan mashina yutdi, hammasini kvartira, hammasini kiring, keyin bilet oling, akalar. Kim shu meni uyimdan kvartira yutadi, mashina yutadi, iltimos qilaman. Bir hammangizga iltimos qilaman, kim yutadi shu meni o'yinimdan mashina yutadi, kvartira yutadi. Iltimos qilaman, shu odamlar tomosha qiladi-ku. Хотя бы biron syurpriz qiling, biron aytsangiz, biron 1000 rubl odamlarga подарка qil meni odimdan deb ayting. Hamma xursand bo'ladi. Kim yutmaydi, xursand bo'ladi. Iltimos qilaman hammangizga, kim mendan bilet oladi, 1000 rubl ham uncha emas. Просто mashina yutding, shuni yutding. Ayting, shuni прямой efirga men yutdim shuni. Mah 5 rubl, 5000 rubl odamlarga xayr qil. Mah odamlarga yutma yutmagan odamlarga 5000 rubl, 1000 rubl xayr qil deb, akajonlar, shuni qiling. Inshaallohki Alloh sizga ham beradi. Yana xayr beradi sizni tomoningizga ham. Hamma rozi bo'ladi, hamma sizga rahmat aytadi. Kim yutmaydi, sizga rahmat aytadi. Katta rahmat hammangizga. Telegram kanalimizga обязательно obuna bo'ling. 10 kun vaqt bor. 10 kun vaqti ichida обязательно chekni WhatsAppga jo'nating. 10 ta сразу olasiz. 3 ta qo'shib beramiz. 10 tadan 3 ta qo'shib beramiz. Hammangizga omad. Inshaalloh, Xudo xohlasa, finalni soati hammasini aytib Keyin beraman sizga qachon bo'ladi deb. Ro'yxat ham hali chiqadi. Hammasiz kelasiz, ko'rasiz, akajon. Hammangizga omad. Alloh nasib qilsin. Hammangiz yutsin. Sog' bo'ling.